Qayerdamiz? Bilmadim endi. Kecha qayerga qolib kelganingizni bilmaysizmi? Masalan, men bu uyga birinchi marta kelib turibman. Xotiningiz bilan ajrashib, menga uylanasiz. Na, men pul ol. Ol. Nega? Borib oyinikiga ket. O'sha yerda davolanib sog'ayib kelgan. Iqqillog'im kelding inqillab. İçimden ötüyotgandan hiç kim bilmaydi. Seni odam bo'lishing qiyin ekan. Ey, ishinga harom aralashsa barakang uchadi, shuni bilasanmi? Tahim, begona qiz. Meni so'yib ketganda nima bo'lardi? Hormatlar, boshlat. Ye, yaxshi qilyapsanmi? Kel, kel. Qalaysan? Tuzumsan? Nega kelding? Ey, o'zim. Qotilning aytganiga hech kim kirgizmasin. Gap bor. Tinchlikmi? Jiddiy gap bor. Kirgizmasin, aytgin. Bo'l, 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 bo'l. Xo'p. Nargiza, yonimga hech kim kirmasin. Xo'sh. Endi mana uni eshitdik. Bundan chiqdi uyushtirilgan ekanda. 100%. Ablahlar. Memlan yur, ichki ishlarga ariza yozasan. Qahramon. Bu gaplar ayolimgacha yetib borsa keyin nima qilaman? Ulgurishmaydi. Hop, sen qachon bunga ulgurding? Kecha oldinga keldimmi? Seni olib ketdim tushlikka. O'sha paytda kotibangni stolidagi qo'yib qo'ygandim. Qalay? Chindan ham daxosan do'stim. Mol-mulkimni ayolim, farzandlarim nomiga o'tkazishimni so'raganingda hayron bo'lgandim. Endi hammasini tushundim. Endi ehtiyot bo'lib ishlagin. Qani, ketdik. Ketdik. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Bu yerda begonalar aralashmagan. Kim meni ovozimni yozib olgan? To'xta. Senlar meni ovozimni yozib olgansanlar, shundaymi? Sizlar qilgansizlar. Senlarni qamataman. Ey, ey. Baraka topkir. Esingni yiqqin. Ishxonadamiz axir. U hali qaytmadimi? Yo'q. Qaytmadi. Ertalabdan beri ko'rinmaydi. Xonasi ochiqmi? Yo'q, uxlab ketgan. To'g'risini aytinglar. Bu ishni kim qildi? Qaysi biringlar qildinglar? Ey, uni yo'qotishni biz sendan o'zimiz iltimos qildik. O'zimiz seni yolladik. Qanaqasiga senga qarshi ish qilishimiz mumkin? Esing joydami? Gapingni o'ylab gapir. Esim joyda. Bo'lmasam kim qiladi? Sen qilmagan bo'lsang, sen qilmagan bo'lsang kim qiladi? Ko'chada begona odam kelib qilmasa kerak. To'xta. Ano. Qishloqdoshi bor-ku? O'sha ishi. Qanaqasiga? Aniq. O'zini ofsar ko'rsatdi uda. Ofsarmas ekan u. Pixini yorgan. Aniq. Meni xonadan chiqarib olib, o'sha mikrofonni joylashtirgan. Hmm.
Endi bildim. Tushunarli. Qochish kerak. Qochish kerak, sohib. Sen kerakli narsalaringni olib olgin. Qozog'iston orqali Rossiyaga qochamiz. Rossiyada tanishlarim bor. Tushundingmi, qochamiz. Boshqa chora yo'q. Xo'p. Qochamiz. Qochish kerak. To'xtela. Xo'sh. Bir daqiqa. Hozir. Nima qilmoqchisan? Hozir biraz. Alo. Kechirasiz, Isroil akaning uylarimi? Men Isroil akaning ikkinchi turmush o'rtoqlari bo'laman. Agar eringizni qamalishini xohlamasangiz, uyni bo'shatib qo'ying. Ishonmayman. Nima? Sizni ishonishingizni kutib o'tira olmayman. Tushundingizmi? Uyni bo'shatib qo'y dedim. Hozir boramanda hamma narsani yig'ishtirilgan bo'lsin. Tushundingmi? Endi uyda janjal bo'ladi. Ketdik. Meni ham olib ketasizlar. Uni uyda ham janjal bo'lsin. Qochdik. Yerto'ladan chiqib ketamiz. Yerto'ladan. Yur, yur, yur. Odamga tush. Yerto'ladan chiqib ketamiz. Yerto'ladan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. Bolalar qani ko'rinmaydi? Qo'shninikida. Kechki ovqatga kechikmadimmi? Yo'q. Vaqtida keldingiz. Mayli. Kiyimlarni almashtirib chiqay. Hozir. Ahil oilalar haqida ko'rsatuv olish tayinlangandi. Shunga sizni huzuringizga keluvdim. Ochig'i sizni rosa maqtashgandi. Men avval ayolim bilan maslahatlashib ko'rishim kerak. U rozi bo'lsa sen aytgan ishni qilamiz. Men uni ko'p urintirib qo'yishni xohlamayman. Xo'p, xo'p. Unda ertaga xabar olaman. Amaki, bir savol bersam maylimi? Bu mishmishmi, haqiqatmi, ochig'i o'zim uchun qiziq. Xo'sh, nima ekan? Sizni juda badavlat odam deb eshitdim. Mol-mulkingiz ham o'zingizga yetarli. Haligi ikkinchi oilangiz ham bormi? Uzr, ko'pchilik shunga qiziqyapti-da. ۱۵ yildan beri yotib qolgan ayolingizga qarab qolganingizga to'g'risi hech ham ishona olmayapman. Katta odam bo'lsangiz, o'zingizga to'qsiz, nahotki bir marta bo'lsa ham. Ey. Chiqib ket holidan. Kechirasiz. Meni kechiring. Jahlingiz chiqmasin. O'zimga shunaqa qiziquvchanman. Eshitganlarim qanchalik haqiqatga yaqinligini bilishni istayman. Unda men sizdan ertaga xabar olaman. Ayolingizni tasvirga olishga ko'ndirishingizdan umid qilaman. Rahmat. Uzr. Ikkinchi oilamish. Zo'r narsa tayyorlasam bo'ladi-yu, faqat amakini ko'ndirishim kerak. Ey, jon ketading. Telefon qilib uradi bu ham. Ha? Ishlashga qo'yasanmi, yo'qmi? Dadasi, iltimos, qaytishingizda dorib keling. Belimni ko'tara olmay qoldim. Bo'pti, bo'pti. Har doim kasal, har doim kasal. Ayol sog'ligida ayol-u.
betob bo'lganida keraksiz buyumga aylanish kerakmi? Menga qara uka. Agar boshqa savoling bo'lmasa, bor, ishinga bora qol. Bizlarni tinch qo'y. Men faqat shu dunyoni o'yladigan nomardlardan emasman. Assalomu alaykum dada. Qayerlardan kelyapsan? Do'stim bilan birga edim. Bu qanaqa do'st? Chin do'stmi yoki molinga do'st? Dada, xavotir olmang. U meni yaqin do'stim. Faqat siz uni tanimaysiz, yomon bola emas. Men sendan xavotirdaman, o'g'lim. Oxirgi paytlarda qadam bosishing bejoy. Dada, namuncha terga urasiz. Axir yosh bola emasman-ku. Menga ovozingni balandlatma. Boshib ber ko'chaga kirib qolganingda keyin o'zingga qiyin bo'ladi. O'shanda meni eslaysan. Agar buni istamasang, bundan buyog'iga qadamingni bilib bos. Tushundingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadangiz doimo sizni aybingizni yashirishga harakat qiladilar. Shunday dono insonni o'g'liga o'xshamasligingizga hayron qolaman. U aqlli. Endi sen boshlamagin. Nima qilishimni o'zim bilaman. Yoqiladigan ishing yo'qmi? Yo'q bo'lsa bor, damingni ol. Kechirasiz, Bahor restorani qayerda joylashgan bilmaysizmi? Chuqayt kim bo'ldi ya? Alo. Ha, yaxshimisan o'rtojon? O'zing yaxshimisan? Qayerdasan? Ishga ketayotgandim. Oygul, eringni kecha yana bittasi bilan ko'rdim. Vahima qilaverma. Ish yuzasidan ko'rishgan bo'lsa kerak. Mashinasidan tushgan qiz hech ham ishlaydiganga o'xshamaydi. Beti aytib turibdi. Seni bitta go'zallik saloni yo mashina bilan aldayapti. Agar shunaqa beparvo bo'laversang, eringdan ajralib qolasan, aytib qo'y. Bunaqa chiroyli, badavlat erkakni kim ham xohlamasdi? Harakating qilmaysanmi? Zumrad, meni erimdan ko'nglim to'q. Ey to'qmish. U xotin bo'z. Ustinga kundosh orttirmasin degan maqsadda qo'ng'iroq qilsam, seni gapingni qara. Mayli o'zing bilasan. Og'zing kuyib qolgach, qoshiqdan olib kelaman deyapman-da. Zumrad, Assalomu alaykum. Nega ishxonamga kelding? Voy, bu nima degani? Sog'indim. Saida, nima uchun meni sog'inasan? Sen bilan tanish bo'lsak, ish yuzasidan tanishmiz. Agar biror yordam kerak bo'lsa, shuni qo'ng'iroq qilib so'rasang ham bo'lardi-ku. Bu nima degani? Men telefonda sizni ovozingizni eshitish bilan xullas, o'zingizni ko'rishim kerak. Bo'pti, o'tir. Xo'sh, maqsad bo'ldi. Xo'p, do'konimni qachon to'ldirib berasiz? Shartnoma qilinganmi? Bor shartnoma, lekin tovarlarni sotib bo'lingandan keyin pulini to'layman. Qarzlaring ko'payib ketyapti.
Vay bu, toler men. O şey karizlene, bırak kunu, iltimas. Gapir mi? Bopta, yigitlarga aytaman. Molni yuborishadi. Rahmat canım. Sen boraver. Haydi yapsizmi? İltimosingni bajaryapman. Bopta, kutaman. Bay bay. Qancha harakat qilmang, qo'limdan qochib qutila olmaysiz baribir. Tuzog'inga tushaman deb hech ham o'ylamagandim. Men avvaldan shunaqaman. Nimani yaxshi ko'rib qolsam, o'sha narsa meniki bo'lishi kerak. Ya'ni oshiqlarim ko'p bo'lgan demoqchimisan? Yo'q, masalan, qanaqadir kiyimmi, yoki biron bir qimmatroq restorandan mazali birorta taommi yegim kelsa, pulini farqi yo'q. Borib olaman, kiraman, yeyman. Xo'sh. Meni nima yoqib qoldi sizga? Siz nima? Ko'zlaringiz. Xo'p, qo'ya. Rostdan? Voy, ishonmaysizmi? Men qaytishim kerak. Bo'pti. Bo'pti, jonim. Yaxshi boring. Nimaga tezroq chiqib qolmadingiz? Kutib qoldim-u sizni. Tushunmadim. Meni nega kutasan? Voy, bu nima deganingiz? Bugun ko'rishmoqchi edik-ku. Meni shunchalik laqma deb o'ylayapsanmi? Ha? Nima deganingiz bu? Men sendagi jononlarni bir marta sovug'ini yeganman. Senga nima kerakligini ham yaxshi bilaman. Meni noto'g'ri tushunyapsiz. Menga sizni hech narsangiz kerak emas. O'zingizni yaxshi ko'raman, isroyliki. Senga o'tgan gal ham aytganman. Tushunmabsan, chog'. Men ko'chada istagan odamni surnayga o'ynab ketadigan ilonlarni ko'pini ko'rganman. O'zing xohlading, qo'limda ermak bo'lding. Endi shu yerda umrbodga xayrlashamiz. Nima? Makrga uchib, oilasini tashlab qo'yadigan oilasidan voz kechib ketadiganlardan emasman. Nima dedi? Surnayga o'ynaydigan ilon dedim. Haqorat bu, haqorat. Bunchalik ahmoq emasman. Xotiningni nomeri bor menda. Ko'rasan hali. Alo. Isroil akaning xotini Oygulmisan? Ha, nima edi? Eringni eplab yursang bo'lmaydimi? Xolijonimga qo'ymadi. Undan homiladorman. Men nima qilishim kerak? Nima qilarding? Aytyapman-ku axir, homiladorman deb. Men isbotsiz talablarga ishonmayman. Isbot kerakmi sizga? Xo'p. Isbotni olib, o'sha uyinga boraman. Tushundingmi? Ahmoq. Hali meni sovunimga kir yuvmabsan. Thank you.
Mana isbot. Senga dalil kerakmi? Ol. Homiladorligim haqida ma'lumotnoma. Homilam bir oylik. Bu nusxasi. Ha, eringa ham ko'rsat buni. Tezroq harakatini qilsin. Menga uylanadi. Kerak bo'lsa haqqimni ham ajratib beradi. Tushunarlimi? Erim sizni majburlaganiga qanday ishonishim kerak? Balki o'zingizda ham ayb bordir. Essiz bilmabman-da. Bilganimda o'sha kuni senga shag'am ushatib qo'ygan bo'lardim. Guvoh bo'lib turarding. Ishonchliroq dalil isbotingiz bormi deb o'ylagandim. Balo, prokurormisan? Namuncha o'zingni aqlli ko'rsatasan. Unda gap bunday. Ikkalamiz shifoxonaga boramiz. O'ziga tushasiz. Agar rostdan ham homilador bo'lsangiz, bolani tug'ilishini kutamiz. U tug'ilgach, DNK tekshiruvidan o'tasiz. Agar Isroil akam rostdan ham shu farzandning otasi bo'lsa, bu isbotlansa, bolani menga berasiz. Men boqib olaman. Faqat bitta shart bilan. Qo'rqmang. Haqingizni olasiz. Lekin boladan butunlay voz kechish evaziga. Sen nimalar deyapsan? Hech qachon. Shunaqa qilishga to'g'ri keladi. Endi esa uyimni bo'shatib qo'ying. Marhamat. Agar menga uylanmasa, eringni ham, seni ham qamataman. Tushundingmi? Shifoxonaga qachon boramiz? Yaramaslar. Ko'rsatib qo'yaman hali. Yaxshimisan? Yaxshi. Shifokor nima dedi? Insult. Insult? Oyoqda o'tkazibdi. Jiddiy kasal davolanish kerak deyishyapti. Xotining sababini aytdimmi? Yo'q. Lekin ko'nglim sezib turibdi. Bosim o'tkazishgan unga. Ishxonasida bo'lsa kerak. Bu sening taxmining. Lekin Saidadek tullak ayol borligini unutma. Men senga ming marta aytganman, undan uzoqroq yur deb. Saida, Saida. To'g'ri aytasan. Bo'lishi mumkin. Chunki oxirgi marta o'rani ochib qo'ygandik. Yur, Saidani oldiga boramiz. Shoshma. Shoshma. Arqonni uzoqroq tashlash kerak. Avval xotinni oyoqqa turg'izib olgin. Keyin u bilan gaplashasan, qochib ketmaydi. Shu birinchi qilgan xatoyimni takrorlamaslikka harakat qildim. Lekin baribir pand yedim. Balki tech qo'yganingiz yaxshidir. Qana qildim menga ayt. Hammasiga sen aybdorsan. Meni yaralading.
Yok. Ben sizge şifakar emas ben. Lekin sende şifakarlardan ham zor dori bor. Bu senin çırayın. E'tiborin. Kela qo'yindi. Akmal akam. Erkalanmang. Xohishon, xohishonmi? Seni sevib qoldim. Balki oilangiz borligi sizdadir. Yo'q, sizdan chiqarib qo'ydingizmi? Oila o'z yo'liga. Men ham odamman-ku, yashash haqqim bor-ku. Siz hozir mana shu yerda o'tirib turing, xos kelaman, xo'p? Tez chiqasam? Ko'nasan. Yalinib yolvorishimga ham qaramadingiz. Nozlaringni aka o'rayversin. Siz bitta haqiqatni bilmaysiz. Shuncha iltimos qilsam ham mani eshitmadingiz. Qiziq. Hozir gaplarimni eshitganingizdan keyin ham shunaqa dermikansiz? Tushunmadim, nima demoqchisan? Men OITS markazida ro'yxatda turaman. Nima? Voy iflos. Sen qo'llarimni bo'g'ib o'ldiraman. Ha? Nega aytmading, atay qildingmi? Tort qo'lingni. Men seni majburlaganim yo'q. Hey. Hali bu ishing uchun qamalib ketasan. O'zingizni bosib oling. Menga tegib ham ko'ringchi. Nima qilaman? Xudo nima qilib qo'ydim, ha? Qanaqa kasal bo'lganim yo'q. Men hech qanday kasal emasman. Ular meni aldashdi. Ular meni aldashdi. Endi nima qilaman? Dadamni ko'ziga qanday qarayman? Oilam nima bo'ladi?
farzandlarim kim degan odam bo'ldim. Dadam qancha ogohlantirdilar, nega gaplariga kirmadim, nega quloq solmadim? Voy, assalomu alaykum adasi. Va alaykum assalom. Dori olib kelmadingizmi? Qanaqa dori? Tushlik payti SMS yozgandim u qanaqa doriligini. Ha. Yozgandi, haligi esimdan chiqib ketibdi. Hozir olib kelaman. Qayoqqa ketyapsan Akmal? Haligi oyimni dorilarini olib kelishga esimdan chiqibdi dada. Men hozir kelaman. Shu bahonada o'zing ham qolib ketmaysanmi? Yo'q ey dada, dori olamanu qaytaman. Ey bola, oxirgi paytlarda sayyoq yuribsan. Bu senga ko'p qimmatga tushishi mumkin. Sayyoqga deysizmi? Qimmatga tushadi? Yo'q dada, boramanu kelaman dada. Hozir qaytaman. Oddiy oilani farzandiman. O'z kuchim bilan ko'p narsalarga erishdim. Lavozim, tijorat, mol-mulk. Hozir hamma narsam bor. Bu narsalarga erishishda sabrli ayolimning roli juda ham katta. Xatolar qilganimda meni tashlab ketmadi. Aql bilan ish tutdi. Sabr qildi. Farzandlarimga men haqimda hech ham yomon gap gapirmadi. Agar u bo'lmaganda men allaqachon qamalib ketgan bo'lardim. Chunki pulim ko'paygan sari dushmanlarim ham ko'payib ketdi. Bo'yin boshni egish uchun emas, uni to'g'ri tutish uchun kerak. Men bosh bo'lsam, ayolim bo'yin edi. Men bir umrga undan minnatdorman. Firoz. Ay, labbay. Firoz. Ay, hozir. Obbo. Yo'sa hali ham yotibsanmi? Ozgina og'rayapti, dadasi chida olmayapman. Hozir turyapman. Chida? Nima qilish kerak yana? Uyda o'tirasan, ertalabdan kechgacha. Yomon sabr qanaqadir bahona qiladigan odamga o'xshab turibsan. Ma, ich, tezroq oyoqqa tur. Ayolim bilan gaplashdim. U rozi. Qachon kelishingizni aytsangiz, biz tayyorlanib turamiz. Yaxshi. Ha, faqat bitta iltimos. Xolangizni ko'p urintirib qo'ymaysiz. Xo'p bo'ladi. Isroil aka, sizga katta rahmat. Ilohim, kenayim mushkullari oson bo'lsin. Xudoyim shifosini bersin. Unda men borib tayyorgarligimni ko'ray. Qachon kelishimni sizga qo'ng'iroq qilib aytaman. Mayli. Rahmat. Yaxshi boring. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Dadam xabar topgan ko'rinadi. Menimcha o'lsam qayerga qo'yilishimni ko'rsatmoqchi. Ey Xudoyim,
Menga rahming kelsin. Nahotki yaqin kunlarda shu yerda bag'rimni qarotib qo'roqqa berib yotsan. Nahotki meni shu yerga tashlab ketsan. Mana u qabrni ko'ryapsanmi? U dunyoga kelib quvonchni tashvishni totib ko'rmasdan bu dunyoni tark etdi. Akangni qabri. Meni beparvoligim, xudbinligim vaqtida qarata olmaganligim uchun u bu dunyoni tark etdi. Uni qutqarib qola olmadim. Keyin esa senlarga borimni berdim. Agar bordi-yu sen ham meni xatoyimni takrorlasang, mana shu yerdan joy olasan. Dada. Dadajon, meni kechiring. Men o'sha xatoni takrorlab bo'ldim. Xudoyim jazosini o'zimga berdi. Dada qo'rqib ketyapman. Dadajon, meni qutqaring. Dadajon, iltimos, o'g'lishni xohlamayman, dada. Axir farzandlarim bor, to'yini ko'rishni xohlayman, dada. Meni qutqaring, dada, o'g'lishni xohlamayman. O'rningdan tur. Tur o'rningdan, o'g'lim. Ko'zingni kattaroq och. Bu senga saboq bo'lsin. Boshinga tushgan voqealardan xabarim bor. Agar to'g'ri yo'ldan yurmasang, shu holat haqiqatga aylanishi mumkin. Shunday qilishga o'zing majbur qilding. Men kasal emasman. Bu uyushtirilganmidi? Hazillashmayapsizmi, dada? Ha? Dadajon. Dadajon. Meni mehribonim. O'la o'lgunicha sizning xizmatingizda bo'laman, dada. Meni hayotga qaytardingiz. Ko'zlarimni ochdingiz. Va'da beraman, dada. Boshqa bunday qilmayman. Va'da beraman, kechiring meni, dada. Endi bor. Mashinada meni kutib turgin. Men ozgina shu yerda bo'laman. Bora qol. Xo'p, dada. Thank you.
Alo, eshitaman. Salom jonim, qalaysan? Ering qamaldi. Xabaring bo'lsin. Nima? Sendan suyunch olgani qo'ng'iroq qilyapman. Oygul. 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 Ko'zingni och. Oygul, ko'zingni och. Nima bo'lsang, Oygul? Akmal Abbos kim bor? Oygul, ko'zingni och. Nima bo'ldi senga, Oygul? Kim bor? Yordam beringlar. Kelin. Qizim. Labi dadajon. Labi. Ha. Akmal bugun vaqtliroq ketmadi. Yo, kecha kechqurun kelmadilar. Bugun tovarga borishimiz kerak degandilar. Ha. Do'kon bo'shab qopti. Shunga yangi tovarlar olib kelishim kerak deyatuvdi. Mayli qizim, ishingizni qilavering. Xo'p bo'ladi. Onasi katta o'g'lini qo'ng'iroq qilyapti. Ilohim umridan baraka topsin. Doim bizdan xabar olib turadi. Gaplashasanmi? Alo. Voy. Bolam, yaxshimisan? Solilaring yaxshimi? Ishlaring hammasi yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Xo'p, qani men o'rtadagi kadr ochingchi. Ha, yaxshi. Qarang, shu ona gaplarini tugashiga yaqin sekin yaqinlashtirib berasiz, bo'ptimi yuzlariga? Xo'p, juda ham sekin bo'lsin faqat. Yaxshi chiqqan-a, lekin zo'r chiqdi. Alo, Feruz? Yaxshimisan? Shifokorlar yaxshi qarashyaptimi? Rahmat dadajonisi. Menda xavotir olmang, hammasi yaxshi. Og'riqlar ham ancha bosildi. Ha, yaxshi, yaxshi. Men hali ham ishdaman. Isroil aka Oygul opa haqidagi ko'rsatuv montaji tugadi. Rahbariyatga olib kirdim, ularga ma'qul keldi. Ertangi efirga qo'yadigan bo'lishdi. Shuni xabarini berishim kerak. Voy, tabriklayman. Rahmat. Keyin ularni oldidan chiqib yoningga boraman. Bu kamchiliging yo'qmi? Nima yekin kelyapti? Yo, hamma narsam yetarli. Feruz. Meni kechir. Senga vaqtida qara olmadim. Ehtiyot qila olmadim. Iltimos, hech qachon xasta bo'lma. Seni yaxshi ko'raman. Bularni ko'rib ta'sirlanib ketdim. Onasi. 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 Ko'zingni och, Oygul. Meni tashlab ketma, Oygul. Ko'zingni och, Oygul. Onasi.
bo'lasi. Onasi. Ko'zingni och, begur. Isroil ota? Isroil ota? Feruz, yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Yaqinda gaplashdik-ku dadasi. Sendan ahvolingni so'ramoqchi edim. Mayli, yaxshi ekansan. Mayli, yaxshi bo'l. Boshqa kasal bo'lmagin, xo'pmi? Dadasi, ahvolingiz yaxshimi?